ta'limdagi ilk loyihangizni nimadan boshlagansiz? 100 marralik hisobotni olib borib bankka topshirganimizda faqat birinchi betini qaragan. Jamoangizga qanday soha vakilini bo'lishini xohlayapsiz? Har doim biznesga yaxshi ilmli, yaxshi tajribali insonlar kerak. O'zbekiston maktab ta'limini rivojlantirish uchun 5 ta eng muhim bo'lgan vazifa nimadan iborat deb o'ylaysiz? Ularni sanab o'ting. Maktabdagi talabalarimizda ham, universitetdagi talabalarimizda ham o'zimda bo'lganligi uchun student sindromi bor. Ya'ni talabani zaharlovchi bir katta muammo bor. Tadbirkorlar uchun kelajakda qanaqa imkoniyatlarni ko'zingiz oldiga keltiryapsiz? Agarda sherigingizni qadriyati, barakasi, ilmi, tajribasi kuchli bo'lsa, sizga u inson lotereyaga chiqqan sonlar. Assalomu alaykum azizlar, omonmisiz? Bugungi ko'rsatuvimizga taklif etgan insonni deyarli ko'pchilik bilishadi, tanishadi. Demak, tanishing, o'qish istagida bo'lgan yoshlarni doim qo'llab-quvvatlaydigan, shuningdek, Cambridge International University, Cambridge International College va bundan tashqari ta'limga oid ko'pgina loyihalarning asoschisi Umid Ishmuhammedov bilan ochiqcha gaplashamiz loyihasida suhbatlashamiz. Assalomu alaykum Umid aka. Assalom. Xush ko'rdik. Avvalo taklifimizni inkor etmas tashrif buyurganingiz uchun o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Katta tajribalar evaziga ikkita kasbni egasi bo'lishga ulgurdingiz. Avvalo iqtisodiy, keyin esa ta'lim. Keling, avvalo iqtisod yo'nalishiga qiziqishingiz nimadan boshlandi va ta'limga o'tishingizga nima turtki bo'ldi? Birinchi savol, bizada yoshligimda mana katta opamlar turmushga berganmiz. Sizlar turmushda hozirga endi pochcham deymiz. Farhod akam aynan shu moliya va audit yo'nalishida o'qiganlar va juda ham zo'r korxonada ishlardilar. Asosiy qiziqish shundan boshlangan, ya'ni ularga havasdan boshlangan. Birinchi havas qilganman. Bir kuni kechasi o'tirganimizda "Umidjon, kim bo'lmoqchisan?" deb savol berib qoldilar. Adamlar o'sha Farhod akam o'tirganimizda "Men tadbirkor bo'lmoqchiman, biznesmen bo'lmoqchiman" deb aytganman. Sababi adamlar tadbirkor bo'lganlar, adamlar biznesmen bo'lganlar, xan deganlar, lekin men sizga havas qilaman, sizning sohangizda ishlashni xohlardim. Lekin biznesga taalluqli joyi yo'q deydiganman. Chunki ularniki buxgalteriya bilan bog'liq bo'lgan, ya'ni buxgalteriyani bilishingiz kerak, audit yoki moliyachi bo'lishingiz uchun. Keyin kulib bir gap aytganlar, Karl Marksni Kapital kitobini o'qiganmisan deganlar. Yo'q desam, men senga olib kelib beraman deganlar, haqiqatan keyin olib kelib berganlar, no Karl Marx'ın o'sha kitobida Accounting is a language of business, ya'ni hisob kitob bu biznesi tili. Agar sen hisob kitobni bilsang, biznesi tilini bilasan. Agar sen biznesi tilini bilsang, sen biznes qilish imkoniyating va muvaffaqiyatga erishish imkoniyating oshadi deb aytib qo'yganlar. Bu bilan nima demoqchisiz desam, sen shu sohani egallab, shu sohada malaka oshirib keyin biznesga o'tsang, biznesni tilida gapira olasan va senga oson bo'ladi. Deganlar, shu narsa menga katta dalda bo'lgan va o'sha moliya va audit yo'nalishida moliya institutiga kirganman. Keyin o'sha Amerika Qo'shma Shtatlarida aynan shu yo'nalishda o'qidim. 2012-yil CPA bo'ldim va O'zbekistonda kelib, o'sha PwC deydi, ya'ni dunyodagi 4-talik deydi. O'sha PwC auditorskiy kompaniyada 5 yil malaka oshirdim va keyin biznesga o'tdim. Biznesga o'tishingizda nima turtki bo'ldi? Biznesda o'tishim o'sha birinchi o'zi ta'lim sohasida bo'lgan. Ta'lim sohasidan oldim bir loyiha bo'lgan. O'sha audit loyihasida ishlab yurgan paytimizda yangi bir ideya kelgan. Ya'ni o'sha MCFO deymiz, Международный стандарт финансовой отчетности, ya'ni xalqaro hisobotlarni sistema qilib, ya'ni bitta knopkada chiqadigan yo'nalish o'ylab topilgan, bu 500 ming dollarlik loyiha bo'lgan. Shu loyihani qilmoqchi bo'lganman, ya'ni qilamiz, bunga erishsa bo'ladi deb uchrashuvlar belgilaganmiz ular bilan, bular bilan. Va aynan shu loyiha deb men PwC dan 1 yil o'tpisga olganman. Ya'ni men qaytib kelaman sizlarga, lekin shu loyihani qilib kelmoqchiman deb loyihani amalga oshiraman deb chiqib, keyin parallelni o'sha EduAction korxonasiga asos solganmiz. Keyin o'sha IDPL, TKT, CELTA keyin qo'shilib mana maktab universitet darajasiga chiqdi. Lekin bu narsaga o'sha ko'p intervyularimda aytganman. Bir bolani o'sha Amerikaga jo'natilgan holat katta ta'sir qilgan.
ya'ni ta'limga kirilayotgan paytda, o'sha PwC'de ishlayotgan paytimda ham bolalarga yordam berib yurardim. Ko'p yoshligi o'sha Amerika Qo'shma Shtatlarida o'qishga. Lekin aynan bir bolaniki juda qattiq turtki bo'lgan, chunki u hech qanaqangi repetitorga bormasdan, hech qanday moliyaviy imkoniyati yo'q holatda eng yuqori ball olish olgan. Va u o'sha vizalarni olib Amerika Qo'shma Shtatlariga uchayotgan payti xonadonligiga chaqirib, bu ularni duo qilgan. O'shanda men his qilganman, yo'q, men ta'limni ko'proq kerak ekanman deb shu narsa sabab o'sha birinchi edukationni ochib shu yo'nalishga o'tganmiz. Rahmat. Moliya yo'nalishidagi ilk loyihangizning nomi va uni nima maqsadda amalga oshirgansiz? Ta'limdagi ilk loyihangizni nimadan boshlagansiz? Ya'ni moliya yo'nalishida o'sha IFRS deb nomlangan, IFRS modeling deyilgan. Bu banklarni ichida o'sha IFRS hisobotlarini avtomat chiqishi yo'nalishi qo'yilgan. Nega bu qo'yilgan desa, chunki biz audit paytida bir taxminan 100 barroqga yaqin hisobot tayyorlardik. Bu 100 barroqni hisobotida bir voqeaga duch kelganmiz, o'sha 100 barroqli hisobotni olib borib bankka topshirganimizda faqat birinchi betini qaragan. Dey va yopib qo'ygan. A bizga 100 barroq tayyorladi. Buni qiymati bo'lishi kerak. Qolgan 99 barroqni ham qiymati bo'lishi kerak. Agar qiymati bo'lmasa nega tayyorladi u? Degan savol qiynashni boshlagan. Agar xop shunaqa bo'ladigan bo'lsa, shu hisobotlarni avtomat knopkada chiqish imkoniyati bor-ku, chunki banklar shu YAPS tizimasini ishlatardi. Ke shu YAPS tizimasida biz qilinadigan hisobotlarni ichiga olib kiramiz va bu ko'p insonning vaqtini tejaydi. Nafaqat bizni auditorlarni, balki de o'sha banklarni vaqtini tejaydi, nafaqat vaqtini, pulini ham tejaydi, chunki biz ishlaganimizga pul olardi-ku. Shu holatda o'sha birinchi prezidentimizni postanovlarini 1438 bo'yicha hamma banklar xalqaro standartga o'tilsin degan qaror bor edi. O'sha qarorni olib, shu qaror bo'yicha banklarga borganmiz va banklarga tushuntirganmiz. Aynan shu modulni 2013-yil boshlab 2014-yil tugatganmiz. Ikkinchi o'sha ta'lim yo'nalishidagi korxonamizni birinchi korxona EduAction deb nomlangan. EduAction degan nima degani desangiz, edu bu ta'lim, action bu harakat. Bir gazetada holatni o'qib qo'yganman, endi o'sha hisobi bu nomni tanlaganman. Ya'ni ta'lim va harakat bo'lgandagina muvaffaqiyatga erishish mumkin degan bir insonni gapi bor. Ya'ni u insonga savol berishadi. Ya'ni u inson dunyodagi eng aqlli inson deb tanlanadi va boshqa bir inson kelib, "Menga qarasan, dunyodagi eng aqlli inson deb topilding. Nega sani moliyaviy holating, ya'ni ustingdagi kastim shim ham unaqa normal kastim emas" deb aytganda, u kulib turib, muvaffaqiyatga erishish uchun ilm o'zi yetarli emas, uning uchun harakat ham kerak deb aytgan gapi menga ta'sir qilgan va shu ta'sir ostida EduAction deb nomlaganmiz. Ya'ni ilm va harakat birgalikda bo'lgandagina muvaffaqiyatga erishsa bo'ladi. Harakatda o'zi ham yetarli emas, ilm o'zi ham yetarli emas. Ular qachonki birlashgandagina muvaffaqiyatli bo'ladi deb EduAction leads to success, ya'ni muvaffaqiyatga yetaklaydi deb nomlaganmiz. Zo'r, rahmat. Moliyaviy yo'nalish bo'yicha xalqaro sertifikatingiz bor. Bu hujjat sizga ta'limda hozirgi tadbirkorlik faoliyatingizda nimalarga asqotmoqda? Bu CPA litsenziya sertifikat emas, aynan litsenziya hisoblanadi. Bu menimcha O'zbekistonda agar aynan CPA ni oladigan bo'lsa, bir 10 ta kishida yo'q. Bu juda ham yuqori xalqaro litsenziya hisoblanadi. Aynan bu litsenziyani ega bo'lgan inson odatda bizga shunaqa o'rgatishgan. Ishga kirmoqchi bo'lsang, bu litsenziyaga ega bo'lgan inson meni ishga ol deb emas, menga qancha to'laysan deb boradi deyilgan maqsad qo'yilgan. Aynan bu litsenziya ta'limda yoki biznesingizda qanaqa rol o'ynaydi desa, hali aytganimdek, bu litsenziyaga ega bo'lgan inson aynan shu yo'nalishi, buxgalteriya va audit va moliya yo'nalishidagi bilimlarni egasi hisoblanadi va u o'sha biznesida ya'ni qo'llay oladi. Uni qo'llaganda ya'ni foydani qanaqa oshirishlar, ya'ni turnoverlar deydi, ya'ni aylanmalarni qanaqa ko'tarishlar, aynan hisobotdagi aktivlaringiz yoki obligatsiyalaringiz, bularning risklarini qanaqa o'lchanadi, foyda va zararlar qanaqa ko'riladi.
bu ma'lumotlarga ega bo'lgan inson biznesdagi qarori oson bo'ladi. Ya'ni aynan u ta'lim sohasi bo'lsa yoki boshqa sohasi bo'lsa, yuqorida aytganimdek, o'sha ustozimiz bu ilmni bilgan inson biznesi tilini biladi. A biznesi tilini bilgan inson u narsani to'g'ri gapira oladi va to'g'ri tatbiq qila oladi. Va bu narsa meni hayotimda juda ham foydaga ishlagan. Chunki endi ekranda aytishga daje hattoki uyalaman, anaqa qo'rqaman daje. Ya'ni yo'qotilishlik ham bo'ladi. Inson biznesni boshlaganda ko'p insonlarda harakat kuchli bo'lganligi uchun uni biznesi tepaga pastga tepaga pastga chiqib tushadi. Lekin haliga aytganimdek, uni oldiga ilm qo'shilsa, u bir tekisda chiqish imkoniyatini yaratadi. Aynan shu litsenziyani olishim bu menga bizneslarni yo'lga qo'yishimda juda ham katta rol o'ynagan. Rahmat. Shu kunlarda jamoangizga qanday soha vakilini bo'lishini xohlayapsiz va haqiqatan bunga ehtiyojingiz bormi? Juda ham kerakli savol, kerakli vaqtda bo'ldi. Ya'niki, kecha men intervyu qildim bir insonni. Har doim biznesga yaxshi ilmli, yaxshi tajribali insonlar kerak. Men ham o'sha ustozim bilan maslahatlashib turaman, Farhod aka bilan. Farhod aka, juda qiynalmayman inson qidirishga, topishga desam, sen umidjonlarni qidir dedilar. Qalbing qabul qiladigan insonlarni qidir. Aynan hozir shu insonlarni qidiraman. Ya'ni moliya yo'nalishida bilimi bor, tajribasi bor va meni o'rnimni bosa oladigan insonlarni qidiraman. Shu bizneslarni davom ettirishni harakatidamiz. Rahmat. O'zbekistondagi taniqli kompaniyalarni va tashkilotlarni audit qilgansiz, ya'ni iqtisodiy moliyaviy tizimini tekshirgansiz. Bu jarayon sizni tajribangiz oshishiga qanchalik yordam berdi? Juda ham. Ilm bu bilim olish deyiladi. Ilmni olganmiz, o'sha litsenziyada ilmni olganmiz, lekin ilmni o'zi skillni bermaydi, ya'ni amalda tajribani bermaydi. U ilmni olasiz, lekin uni tajribada qo'llash kerak. Tajribada qo'llagandagina ilm bilimga aylanadi. Ya'ni kimgadir o'rgata olasiz. Ilmni o'zini olsangiz, uni o'rgatish faqat kuch bo'lib qoladi. Ya'ni ilmni oldingiz va berdingiz bo'lib qoladi. Lekin ilmni amalda bajarib turib, ularni boshqa insonlarga yetkazsangiz, bu bilim bo'ladi-da va u sizda juda ham uzoq muddatda qoladi. Aynan o'sha litsenziyani olishda yoki undan oldin yoki undan keyingi holatlarda bu insonda skill yaratadi. Ya'ni o'sha ilmni amalda qo'llay olishingizni. Bu amalda qo'llash o'sha banklarni tekshirganimizda qaysi korxona, zavodli bo'lsin, tekstil, sement, bular har bitta industriyaga kirishingiz, har bitta industriyani o'zini ichidagi muammolar, o'zini ichidagi muammolarga yechimli bu sizga ham zavq beradi, ham bilimingiz oshayotganini bilasiz va bu bilimlarni tajriba bilan o'zingizni biznesingizda qo'llash imkoniyatlari juda ham oshib ketadi. O'shaning uchun har doim yoshlarimizga yoki bizani ko'rayotgan insonlarga sirasi biznes ochish emas, aynan korporativni hayotda ishlashni tavsiya qilgan bo'lardim. Chunki birinchi tajribani hech kim bera olmaydi. Agar o'zingiz biznes ochsangiz, u narsalarni ko'rmagan bo'lsangiz, u narsalarni amalda qo'llash imkoniyatingiz juda past bo'ladi. Ya'ni qo'llamaysiz, u bukundan eshitib qilishingiz mumkin, u qilishingiz mumkin, yokida muammoga duch kelib, katta pulni yo'qotganingizdan keyin uni qo'llash kelib qolishi mumkin. Lekin inson o'sha korporativni hayotda, ya'ni biznes muhitda ishlab, tajriba orttirib, katta-katta zavodlarni, katta-katta korporatsiyalarni tekshirib, ularni hammasini o'rganib, keyin biznes ochsa, biznes davomligida sizda ham muammo keladi, lekin esingizga keladi, bu muammoni mana bu korxonada tekshirganimizda, mana bunaqa hal qilingan edi, deb qo'llash amalda qo'llash imkoniyatingiz juda yuqori bo'ladi. Bugun yurtimizdagi maktab ta'lim darajasini necha baho bilan baholagan bo'lardingiz va O'zbekiston maktab ta'limini rivojlantirish uchun 5 ta eng muhim bo'lgan vazifa nimadan iborat deb o'ylaysiz? Ularni sanab o'ting. Juda kerakli savol. Bir haftadan beri shuni muhokama qilamiz. Bizda maktabdagi talabalarimizda ham, universitetida talabalarimizda ham o'zimda bo'lganligi uchun student sindromi bor. Ya'ni talabani zaharlovchi bir katta muammo bor. Bu muammo nima desa, ular ilm olmayapti, menga shu alam qiladi. Nega ilm olmayapti desa,
ula natijaga qarab turib, hattoki mana imtihonlar bo'ladi, choray bo'ladi yoki daftarchangizga qo'yiladigan baholar bo'ladi. Faqat baho uchun o'qiladi. Hattoki o'zimiz ham shunaqa bo'lgan ekanmiz deb anaqa taassurot oldim. O'sha imtihon kelgan payti bir kun oldin tayinlanamiz. O'sha imtihonga kirib turib savollarga javob beramiz va bu savollarga javob berganimiz hisobiga baho olamiz va ertasi kuni unutamiz. Hozir agar qani menga NPV formulasini bergin yoki de ratio'larni formulasini bergin desa bilmaymiz. Endi savol, nima uchun o'qidi? Amalda qattiq qo'llashni ham bilmaymiz. Ya'ni bu sindromni yo'qotish uchun ikkinchi muammo bor. Ya'ni o'qishni o'rganish, ya'ni learning process deydi, ya'ni o'qishni o'rganishni bizni amaliyotda boshqa o'sha qaramoq bo'lganmiz bir paytlar, o'shalarning strategiyasini qo'llaymiz haligacha va bu narsa biz uchun doim zarar. Masalan, men endi o'zim Amerikada o'qib o'sha litsenziyani o'rgangan paytimda faqat amaliyotda ishlatardi, simulyatsiya bo'lardi o'tdi. O'rgangan bilmaysiz, balansni ichiga qo'ydirtiradi yoki daxot rasxodni ichida qo'ydirtiradi. Bu simulyatsiyalar yo'q bizda. Bizda faqat multiple choice, ya'ni ABCD belgili javobni olasan. Va bu narsa bizga o'sha sindromni yaratgan. Ya'ni birinchi muammoimiz bu talabani sindromi imtihondan bir kun oldin tayinlanishi. Farqi yo'q, birinchi sinfdan to 11 sinfgacha bo'lsin yoki universitetda bo'lsin, bilxirlikdan. Ba'zi bir maktablar bunga qarshi qilib amaliyotda qo'llashyapti. Ularga qarshi ichalaman. Lekin ko'p, aksariyat 90% dan yuqori bo'lgan holatda biz shu sindrom bilan bolalarni katta qilamiz. A bu sindromni o'ldirish uchun biz o'qish uslubini o'zgartirishimiz kerak. O'qish uslubida shunaqangi strategiyalar borki, hattoki bir xil bolalar keladi, meni zehnim past yodlay olmayman deydi. YouTube'da shunaqangi strategiyalar bor. Hozir o'tirgan paytda masalan 5 daqiqada sizga 100 ta so'z yodlata olaman. Hattoki zehnim yaxshi emas desangiz ham. Aynan o'sha uslublarni har bitta joyda tatbiq qila olsa, u yodlagan narsani qaysi amaliyotda qo'llash kerak? Ya'ni a kvadrat plus b kvadrat teng c kvadrat deb bu formulani yodlab o'rganganmiz. Masalan, universitetga kirmoqchi bo'lsa, formulani yodlab ol, shu raqamlarni shuni ichiga qo'y va senda ABC dan variant chiqadi, javob tanlaysan. Yo'q, o'zi a kvadrat nima foyda bo'ldi? A b kvadrat nima foyda bo'ldi? A bu c kvadratga nima teng bo'ldi? Uni negizini o'rgangan bola hech qachon esidan chiqarmaydi. Lekin shuni o'rganganmizmi desa, alam qilsa ham aytaman, yo'q. Mana Botir akam bilan birgalikda Xanaka deymani ochganmiz, o'zbek tiliga tarjima qilindi. 1 million 300 mingta bola hozir o'shanda o'rganyapti. 124 ming soat sarflayapti. Mani xursand qiladigan chest o'sha, ya'ni xursand qotgan anaqa hissiyot o'sha. Nega? Chunki men ham yoshligimda o'shani formulalarni yodlab o'rganganman. O'sha tangens, katangens bo'lsin, kosinus, sinuslar bo'lsin, hamma formulalarni yodlaganmiz. Lekin nega bu shunaqa bo'yapti? Chizmada qanaqa kelyapti? O'zi kosinus qatta-yu, sinus qatta. Nega bularni ko'paytmasa birga teng? Bularni o'rganishda amaliyotda negizini o'rganmaganmiz. Lekin hozirgi aytilayotgan platformani rasa xohlardim, tekin platforma, hech qanaqasi yo'q. Hozir qishloqlarimizda tomga chiqib telefonda o'tirgan bolalar bor. Rasa xursandman ulardan. Ana ular negizini o'rganib olgandan keyin imtihonni pista chaqqanday chaqishyapti. Ana o'shalarga o'sha strategiyada o'qishligini va maktablarda bu narsani qo'llab xalqaro darajadagi ilmga ega bo'lishligini xohlardim. Va bu narsa bizani o'sha xohlayotgan rivojlangan davlatlarga olib chiqa oladi. Boshqachasiga emas. Ya'ni najot ta'limda. Oxirgi 1 yil ichida faoliyatingiz bilan bog'liq video kontentlar tayyorlab, ijtimoiy tarmoqlarda ham faol bo'lishga ulgurdingiz. Bu biznesingiz uchun foyda bo'lyaptimi yoki shaxsiy rivojlanishingiz uchunmi? Ikkalasi desam adashmagan bo'laman. Birinchi niyatimiz o'zi ijtimoiy tarmoqqa chiqishimga bir shogirdim sababchi bo'lgan. U shogirdimiz kelib, "Umid aka, siz atrofingizda har doim yaxshi insonlar bordi. O'shaning uchun siz o'sha TikTok boshlangan. TikTokdagi yomon tarbiyali bolalarni yaxshi tarafga tortishingiz uchun chiqishingiz kerak" deb iltimos qildi. "Xo'p, bir marta olinglar" dedim. Mayli dedim, bir marta oldi. Keyin haqiqatda ta'sirini ko'rdim va keyin yo'q, niyating nima edi, Umid?
millat umidi bo'lishmi? Ha, millat umidi bo'lish uchun nima qilishing kerak? Sen faqat 10 ta bolaga emas yoki 100 ta bolaga emas, xalqqa xizmat qilishing kerak degan yaxshi niyat bilan boshlandi. Lekin shu niyat bilan boshlaganimiz bilan bu ham shaxsiy rivojlanishga foyda berdi. Ham biznesimizga yordam berdi. Chunki ta'lim sohasida bo'lganimiz uchun ta'limga jalb qilish imkoniyatlari oshib ketdi. Bir tarafdan xursand bo'laman, ikkinchi tarafdan xafa ham bo'ldim yaqinda. Chunki ijtimoiy tarmoqdagi umidjonni darajasi haqiqiy umidjondan oshib ketib qoldi. Keyin shunga yo'q deb sal sekinlashgan holatim bo'ldi. Men xohlamasdim. Ko'p odamlar so'raydi, umidjon, adabiy tilda gapirsang bo'lmaydimi deb. Nega deyman? Chunki ekranga chiqib olsan, o'tta adabiy tilda bo'lishing kerak deysa, yo'q. Mani ko'chada ko'rsa o'sha inson, bu Umid akam desin, yoki de ko'chada boshqachaman-u, sahnada boshqachaman, u menga umuman to'g'ri kelmaydi. Lutsi bir xilda bo'ling. Ko'chada ko'rsa ham, ha, o'sha Umid akam desin, sahnada ko'rsa ham o'sha Umid akam deb aytsin. Men ikkita inson bo'la olmayman deb ko'plar anaqa berishadi. Ya'ni Toshkentcha jargonda gapirasan. Borim shu, lekin niyatim yaxshi. Ya'ni kimdir yaxshi tarafga chaqiryapmanmi? Shunga sababchi bo'ling. Bo'ldi. Keling, endi siz asos solgan ta'lim maskanlaringiz haqida qisqacha ma'lumot berib o'tsangiz. Avvalo, Cambridge International University haqida va unga kirish uchun qancha pul to'lanadi, necha yoshdan qabul qilinadi, shular haqida ma'lumot bersangiz. Xo'p, bizani o'sha Cambridge International University'miz hozir rebranding qilindi, ya'ni Millat Umidi Universiteti deb yozildi. O'zgardi. Bu universitetimizda da 4 ta fakultet bor. Bu IT yo'nalishi, computer science bilan computer engineering qo'yilgan va ya'ni moliya yo'nalishi o'zimiz soham bo'lgani uchun o'sha SCCA yo'nalishini tanlaganmiz. Keyingi esa ELT bu CELTA yo'nalishi, ya'ni ingliz tilini o'rganadigan o'qituvchilarni chaqiradigan yo'nalish va biznes yo'nalishi va BTech, ya'ni bu hamma fakultetlarimizni xalqaro darajadagi sertifikat bilan bog'laganmiz, bog'lashga harakat qilganmiz. Ya'ni biznes bu Pearsonni BTech bilan, moliya va buxgalteriya bu SCCA BPPni SCCA yo'nalishi bilan, ELT yo'nalishimiz, ya'ni ingliz tili o'qituvchilarniki bu CELTA, Cambridge CELTA yo'nalishi bilan va computer science bu Harvardni CL2 CL1 yo'nalishiga bog'laganmiz. Nega bog'lagansiz desangiz, o'sha haliga aytganimdek, bu xalqaro sertifikatlarga bog'lash bizani talabalarni chet elda ham ishlash imkoniyatini yaratish maqsad qilingan. Shu maqsad bilan shu yo'nalishlarni tanlaganmiz. Endi bularni yillik to'lovi, bir yillik to'lovi biznesda yoki 3 ta yo'nalishimizda IT, biznes va moliya yo'nalishida 25 milliondan, lekin ingliz tili yo'nalishimizda 18 milliondan. Lekin ya'ni yoshlarimizga yana imkoniyat yaratish masalasida oyma-oy to'lamasdan bir yilda bittani to'lasa 15% chegirma qilib turib qo'yilgan. Nega unaqa qilingan desa, birinchidan bizani o'sha chet elga to'lovlarimiz bor, sразу to'lab yorib imkoniyatdan foydalanib olamiz. Ikkinchidan qayta moliyalashtirish stavkasi hozir 14% bo'lganligi bois shu yo'qotilish baribir bo'ladi. Bizda o'sha yo'qotilishni oldini olish maqsadida biz pulni birinchi qabul qilib, keyin bittada tarqatib yorish imkoniyatiga qilganmiz va bu narsa talabalarimiz yoki ota-onalariga bu chegirma foydali bo'lsin degan maqsadda qo'yilgan. Shu yo'nalishda o'qitamiz. Endi bizda 5-chi yo'nalish bor. Bu magistratura ochildi va magistraturada o'sha Delta, ya'ni Cambridge yuqori darajadagi Delta sertifikati bor. Bu Deltani olsa taxminan $3000 topa oladi. O'sha yoshlarimiz magistraturada o'qigan insonlar, CELTA'mizni bakalavrni bitirgan o'sha yo'nalishdagilar $1000 topa oladi. Bu faqat O'zbekistonda emas. Masalan, kecha Yaponiyaga borib keldim. Yaponiyada CELTA sertifikat bolalaring bo'lsa, bizga jo'nat deb uje aytibdi. Lekin hali bitirishmaganmiz ani bolalarimiz. Hali 4-chi yilni bitirmadi. Shu bois kutyapmiz, lekin CELTA sertifikati bor talabalarni uje Yaponiya chaqiryapti. Delta bo'lsa, ani aytadiku, kutolib oladi deydiku, o'shunaqa holatda. O'shaning uchun shu narsani yaratdi. Endi bu hamma fakultet aytayotgan fakultetlarim ingliz tilida dars o'tiladigan. Lekin bizda yoshlar bor, hali ingliz tilisini ulgurmagan yoki boshqa narsa qilinmagan, bularga alohida fakultet qilib ochilgan. Bu faqat biznes yo'nalishimizda. Bu o'zbek tilida qabul qilinadi va ularga bir yil
judayam ko'p darslar ingliz tili darslari qo'yib beriladi va ingliz tilidan o'tgandan keyin 2-chi yildan boshlab ingliz tili yo'nalishga o'tkaziladi. Ya'ni foundation kurs deymiz, shu foundationda o'zbek gruppalarimiz bor, o'zbek gruppalarini chaqiramiz, ular ingliz tilida o'qiydi. İngiliz tilidan o'tganlar İngiliz tili fakultetiga o'tadi. O'ta olmaganlar O'zbek fakultetida davom etadi. Lekin O'zbek fakultetimiz xalqaro sertifikatlar bilan bog'lanmagan. Umidaki hamkorlik asosida tashkil etilgan loyihalaringiz bormi? Ya'ni sheriklaringiz bormi degan? Albatta bor. Ta'lim yo'nalishida ko'p korxonalar o'zimizga tegishli. O'zi umuman sherikchilikda boshlangan ish qanchalik to'g'ri? Ta'limda ayniqsa. Sherikchilikda boshlangan ish, agarda sherigingizning qadriyati, barakasi, ilmi, tajribasi kuchli bo'lsa, sizga u inson lotereyaga chiqqan hisoblanadi. Ya'ni meni sheriklarim bor, ya'ni boshqa bizneslarda sheriklarimiz bor. Shunaqangi qadrli sheriklar borki, ularning sheriklik bo'lgani, uni barakasi menga yuqqan holati bo'lgan. Lekin xuddi shuni teskarisi ham bo'lgan. Ya'ni hozir bitta holatdamiz, o'sha sherikdagi qadriyatlar birlik bo'lmaganligi sababli bizga ya'ni to'xtatilib, o'zini yo'lidan, men o'zimni yo'limdan ketishni boshlaganmiz. Sheriklarda qarayotganda juda ham ko'p insonlar sheriklikchilikda biznes boshlaydi. Bu yaxshi, hech qachon yomonlamayman. Nega? Chunki ikkita sherikni uchinchi sherigi Alloh bo'ladi deyshadi. Bu qadriyatlar bilan bog'liq bo'lish kerak ekan. Men oldin ikkita narsaga ahamiyat berardim. Ya'ni ishonchli bo'lishi va tajribali bo'lishi. Hozir bir voqea sodir bo'lgandan keyin yo'q, seni qadriyatlaring ham to'g'ri kelish kerak ekan. Ya'ni sen xohlayotgan narsani sherigin ham xohlayotgan ekan deb hozir 3 ta narsani qo'yganman. Ya'ni kim bilandir sherik bo'lmoqchi bo'lsam, u ishonchli bo'lishi, tajribali bo'lishi va qadriyatli bo'lishi kerak ekan. Shundagina sizni ko'rish maqsadingiz, ya'ni uzoqni ko'rish maqsadingiz bir-biriga to'g'ri kelib, birga yurarlar ekansiz. Agarda qadriyatingiz to'g'ri kelmay qolsa, bu narsa teskarisiga ishlar ekan. O'shaning uchun ko'p insonlarga tavsiya qilaman sherikchilikni, chunki sherikchilikda men baraka topganman. Umidaki bizning partiya tadbirkorlar va ishbilarmonlar harakati kelgusida bizning partiya bilan doimiy hamkorlik qilishni va tadbirkorlarga o'zingizni strategik rejalaringizni, maqsadlaringizni yoki hamkorlik asosida biz bilan ishlashni xohlaysizmi? Zo'r bo'lardi, chunki men o'zli deb to'g'risida ko'p eshitganmiz, ko'p yaxshi ma'lumotlar, hattoki men kelmasimdan oldin Telegram kanaliga kirdim. Telegram kanalida juda ham ko'p deputatlar o'ziga tushayotgan pulni qaysidir maktabga planshet olib berganligini ko'rdim va u narsalar meni anaqa qildi, zavqlantirdi, ruhlantirdi. Agar ta'lim yo'nalishida bo'lsa, jon derdim, ya'ni ta'limga nima hissa qo'sha olamiz birgalikda, nimalarni amalga oshirish imkoniyati bor desangiz, chunki 80% vaqtimni ta'limga sarflayman. Aynan ta'lim yo'nalishidagi o'sha qaysidir maktablarni, qaysidir holatlarni birgalikda nima qila olamiz desa, men ikkita qo'limni ko'tarib hamkorlik qilishni xohlardim. Ya'ni ta'limda bizga kerakmiz va ta'limda nima imkoniyatlarni yaratish mumkin bo'lsa, jon deb qatnashardim. Umid aka, yana bir bora o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Ishlaringizga muvaffaqiyat tilab qolamiz. Kelgusida biz bilan hamkorlikni davom etasiz degan umiddamiz. Azizlar, sizlar bilan kelgusi dasturlarimizda ko'rishguncha omon bo'ling deb qolamiz.